Xayrli kun qizlajonlar. Yaxshimisizlar? Hammanglar charchami, ishlab yuribsizlarmi? Qizlar qaranglar, men hozir katta korobkada zakazlarimni olib keldim. Bilasizlar, juda ko'p joylarda, ko'p shaharlarda, почти hamma shaharda, кроме Moskva va Sankt-Peterburgdan tashqari hamma shaharlarda pickpoint уже yopildi. Shuni hisobiga bizga вообще неудобно bo'lib qoldi. Sizdek degan postomatga jo'natdim. Voy, bir burun burchaydi ekan. Zo'rg'a borib ko'ryapsizlar. Mashincha nimani ko'tarib ketpanda. Bunaqa og'ir bo'lishini bilganimda to'g'risi taksi zakaz qilardim. Hozir mana shu korobkani ochamiz. Nimalar zakaz qilganman? Buning ichida nimalar bor? Nima podarkalar kelgan? Klientlarim nima zakaz qilishgan? Hammasini sizlarga ko'rsatib o'taman. Agarda kimda-kim kanalimda mehmon bo'lsa, o'zimni tanishtirib o'taman. Ismim Mavluda. Shu kompaniyada, Even kompaniyasida ancha yillardan beri koordinator bo'lib ishlayman qizlar. Kimda-kim a'zo bo'lmoqchi bo'lsa, albatta bizga yozing kommentariyada, Telegram orqali yoki da silka qoldiraman. Xullas, bemalol a'zo bo'lib, biz bilan birga ishlashingiz mumkin. Faqat Rossiyadagilar qizlar. Endi hozir korobkani ochamiz qizlar. Oy. Uzra, uzgina. Так. Oho. Hammasi ontar töntar bo'lib ketibdi, chunki qo'lim tolib ketib, zo'rg'a ko'tarib kelganman. Xo'sligi bir mana ko'rsatib olaydi, keyin bitta-bitta olib ko'rsataman. Bu yerda shuncha podarkalar bor. Qanaqadir mana narsa ketdi. Xullas kelam, hozir sizlarga bitta-bitta olib buni ko'rsataman qizlar. Tak qizlar, boshladim. Mana bu menga podarkaga kelgan qizlar. Qanaqadir tovon tozalagan, oyoqlarimiz tozalagani. Pilka qanaqadir, adashmasam. 1 rublga kelgan bu menga. Keyingisi mana hozir esa ko'p probniklar kelgan. I katalog kepti qaranglar. Mart oyiniki kataloglar kelgan. Qo'yamiz. Probnikla. Probniklar shunaqa koordinatorlar uchun absolyutno bespплатный keladi. Qancha ko'p yangi qizlarni a'zo qilsanglar, shuncha ko'p probniklar keladi qizlar. Aytgancha menga yangi chiqqan duximizdan ham kelish kerak edi. Hozircha ko'rinmayapti. Mana attraksion duxilardan kelgan. Sizlarga beraman klientlarimga. Yaxshi-da, misol ozgina zakaz qilsa ham, bir quruq bo'lmaydi, nimadir podarka qilib berasiz. Probniklar esa ham ko'p qizlar, juda ko'p ketdi. Ishqilib hech narsa urinmagan bo'lsin. Pomada ham ketdi. Ey, hamma bardek, qanday narsam yiqilib tushyapti. Qorong'i tushmasdan tezroq videoga olib deyapman-da qizlar. Endi men sizlarga hozir bittadan ko'rsataman. Mana bunaqa naburdan zakaz qilishgan, sizlarga hozir katalogdagi rasmini ko'rsataman qizlar, mana. Mana shu narsadan zakaz qilgan meni klientim. 1 2 3 4 5 ta narsa, mana 699 rubl. Shuni naburini hozir teramiz bu yerga. Dezodoranti mana 3 ta zakaz qilgan bu qiz. Xo'sh, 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 endi mana yana bitta gildilar dorshasi. Keyingisi hozir qizlar, mana bunaqa mana gel post gel celebritydan postli deb qo'ygan gel celebrityasi bor mana. Ey, mana bunaqa losyon ham bor mana. O'sha rasmni ko'rsatdim-ku shu naborlarda. Toz hammasi chachilib ketgan, to'g'risi sal neudobno bo'lyapti. Korobka katta, kataloglar ko'p, ichida hamma yo'q aralashib yotibdi. Mana losyon, после бритья, soqol olib olgandan keyin ishlatadigan losyoni. Mana bu mana ikkinchisi. Keyin yana nima? Mana bu uchinchisi. Endi tak menga duxilar kerak edi. Mana duxilar hozir.
Bu naborda içi de bana bunaqan 50 mg'li duhisyen var. 3'te bunusu da. Kızlar вообще zor nabor da mana mana shu ko'ringlar. Ha sizlarga ham ko'rsatib o'tdim qaranglar mana. Mana shu hamma narsa naborda endi 3ta nabor bu yerda. Har bir nabor ichida 6 tadan narsa bor-da. Вообще zo'r narsa. 699 rubl. Adashmasam da mana 699 so'mga shuncha narsa mushkoy nabor. Hammasi kerakli va bir paytda ishlatadigan narsa. Ondan keyingisi bu qizimizning zakazi mana bu. Keltiradi dusha zakaz qilgan mana. Ondan keyingisi mana bunaqa mushkoy duhi nabor ham zakaz qilgan. Bo'ldi qizlar, zakazlarim o'zi asli mana shu qolgani hammasi katalog, probnik. Xo'slagi mana bu yoqda ham ko'rsataman, ko'ringlar mana. Pechatni kataloglar kelgan mana bular tarqatish uchun juda ham qulay klientlarga. I nimagadir menga yana hozirgi katalogdan ham kepti, nimaga bilmadim. Menga mart oyini katalogi kelish kerak edi, nimaga fevralligini jo'natishgan. Hozir bor-ku menda. Bundan menda o'shincha bor yana. Nimaga buni jo'natishgan hayronman. E mana o'shincha probniklar qizlar mana. Mana o'sha nimadan novinka duhi mana. Albatta buni ham testirovat qilib ko'ramiz va fikrimni alohida video qilib chiqarishim mumkin. Qizlar juda ko'p shunaqa deyman, lekin vaqtim bo'lmaydi. Har safar chiqaraman video deyman, obязательно vaqtim bo'lmaydi. Juda ko'p videolar bor, juda ko'p darsliklar bor, sizlarga ko'rsatib, video qilib YouTube ga joylashim kerak, lekin afsuski vaqtim bo'lmaydi. Chunki nimaga bizni ko'p qizlarimiz zakaz chiqargani vaqti bo'lmaydi yoki da zakaz chiqarishni bilishmaydi. O'shaning uchun men ularni o'rniga ishlayman. Bu evondan zakaz chiqarish, har bir qizga jo'natib berish meni teliy ishim bo'lib qolgan qizlar. Shuning uchun ulgiganimcha hamma narsani ko'rsatishga harakat qilaman. Mana bu yerda polniy mana yarimta nimalar, probnikni yarimi, korobkaning ichida уже yarimi. Bular menga podarkaga kelgan. Mana qizlar zakazlar mana shu. Kimda kim men bilan ishlamoqchi bo'lsa, meni komandamga qo'shilmoqchi bo'lsa, Telegram silkani qoldiraman kommentariyada. Shu orqali men bilan bog'lanib, bemalol danilaringizni yozsangiz, a'zo qilib qo'yaman, guruhamga qo'shaman va zakaz chiqarishlarni o'rgataman. Xohlasangiz, evinda oylik olib ishlashingiz ham mumkin. Hammasini o'rgataman qizlar. Hammaga rahmat, videoni oxirigacha erinmasdan tomosha qilganingizlar uchun. Qizlarjonlar, meni videolarimni qaysi shaharda turib tomosha qilyapsiz? Shu haqda ham iloji bo'lsa kommentariyaga yozib qo'yinglar. Ko'ramiz, qani kim qaysi shahardan ko'proq odam ko'radi meni. Shu tarzda bilib olamiz-da. Keyin videoga like bosishni unutmanglar. Chunki qancha ko'p like yig'ilsa, men shuncha ko'p iloji boricha YouTube ga yana ham podrobniy videolar chiqarishga harakat qilaman va yana yozib qoldiringlarki, qanaqa videolar chiqishini xohlardingiz YouTube kanalda. Shuni ham yozib qoldiring. Albatta inobatga olib harakat qilaman shu haqda videolar qilishga. Rahmat, hammaga xayr.